Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Toshkentdan Kazanga, Kazandan Toshkentga navbatdagi reyslarimiz Abu Saxiydan ana har seshanba juma kunlari chiqadi. Kimdan-kim ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Avtobuslarimizni mana bugun ikkitasi chiqib ketyapti, padrem. Odamlar juda ko'p, hozir asta-sekin kelishni boshlashdi. O'rtoqlar, kommentariya, like, podpiska qo'yishni unutmang, chunki shu podpiska, like orqali biz odamlarga yana ham tezroq yetib borishimiz kerak, chunki ko'pchiliklar Qozog'iston avtobuslari chiqarib yuborishdi. Biz bu O'zbekiston avtobuslari, mana nomerni ham ko'rsatib qo'yamiz. 1-01 region avtobusimiz O'zbekiston avtobuslari. Kerakli ma'lumotlarni ekrandagi mana qo'yilgan raqamlarimizga, ishonchli raqamlarga telefon qilib, bemalol joy bron qilishingiz mumkin va ma'lumot olishingiz mumkin.